Qarang, bugun necha kelgan. Qanaqa tuzoqlar bor ekan. Xo'sh, yugurib ketib olaylik. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Zahir Hasanov, sizlar bilan men bugun Leven Odevi degan o'yinni o'ynaymiz. Qanchalik asab buzar o'yinligini ko'ramiz. Qani birinchisi ketdi. Xo'sh, birinchisida oddiy qora bizdan o'yinchimiz shekilli. Bu o'yinni o'ynamaganlar uchun men buni nomini kommentariyada yozib qo'yaman. Xo'sh. Eshikkacha borishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, qancha tuzoqlar bor. Oppa. Ha, men ishonadi deb o'yladimmi? Bu o'yin mana yengadiganlar hali bu dunyoga kelgan. Voy, bilmay qoldim. Chetlardan urish kerak edi, qani. Hop, ana. Ana ko'rding, bir marta aldolding xolos. Qarang, bugun necha. Voy, bilini. O'yin meni aldadi. Voy. Sal qoldi, sal qolishiga sal qoldi. Mayli, xo'sh. Bag'rida qanaqa tuzoqlar bor ekan. Xo'sh, yugurib ketib olaylik. Voy, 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 voy. Ya. Omadga bog'liq bu. Bu o'yin omadga bog'liq ekan. Qaligacha o'yin nayzalar. Bu nayzalarni saqlash oson. Bunday qilsak, deb. Voy xudo. Nayza qimirlaydi ekan. Ana, op, ana. Qani mana shungacha necha marta qolarkinman, kommentariy yozib qo'ying oxirida. Xo'sh. Bunisida yo'q edi. Sakrab o'tish kerak. Voy xudo. Unisi oldinga sakraydi ekan. Ana xo'p, ana. Bu o'yindan yutishimiz hamma mahor. Qani, baqa yuraymiz, baqa yuraymiz. Baqa tashlaylik. Bag'da o'tib ketdi. Nazar menda o'ynashyapti, xo'sh. Xo'sh, xo'sh. Ana. Hech nima yo'q endi. Qani, qanday degan. Xo'sh. Nima bor ekan? Ozgina qoldi. Osmon joyiga. Qoch, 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 qoch. Hay palakat. Hali o'tib bo'lmaydi. Boz oldim. Orqadan kelarkan. A, bli. Orqadan kelarkan. Birinchi bu oldindan, keyin orqadan kelarkan. Xo'sh, ana, ana, ha, ha. Ana. Endi vaqtda tezroq, tezroq, tezroq yur. Yur, tezroq. O'lib ketasan hozir. Ana. Xo'sh. Ya, qo'y. Bag'ni men yaxshi bilaman. Kirib ketdik. Tak. Ha, ishini deb o'yladinglarmi? Chapga. Xo'sh. Ya. Voy xudo. Xo'sh, loqla olasanmi? Ya, ana loqlanmadi. Shu tomog'dan nazi chiqib orqaga o'tib qolsa yomon. Orqadan boray. Voy, billi, qimirlaydi ekan. Xo'sh, hop, orqaga kelsak, ana. Ana, mana loqlamizdan bo'lgan. Bugun emas faqat. Yur, yur, yur. Voy. Buni bunday to'xtasak uzoq borib qolmaydi. Uzoq borar ekan. Ha, loqladim, loqladim. Qani? Qani? Bu anlardan 3 ta level bo'ladi. Bu degani 3 ta qism bor degan. 3 ta qism bor degani oxirgisi. Bulardan o'tish qiyin. O'zinglar bunaqa narsalarni keyingi qismda qilamiz. Qiziq bo'lsa, layk, kommentariy yozib qo'yinglar. Biz hozir mana shu birinchisini o'tsak yetadi. Xo'sh, to'rtinchisi dedik, to'g'rimi? Bu video haqida ancha zo'r. Qancha layk yig'adi, qani ko'ramiz. Oxirgisini ko'rmasdan. Ha, oldim, ketdim, yana ketdim. Bo'ladi yeri yo'q. Buni o'zi olib bo'ladi. Ye. Ustida yursa bo'lardi. Aytadi-ku, boylik seni ko'zingni ko'r qildi degan. Shunday bo'ladi. Xo'sh. Ustidan yurib oxirgi ikkita odamlarni topdim. Xo'sh, baribir nima qilib. Boyagi gap. Boylik seni ko'zingni ko'r qildi. Bu bitta kerak narsa ekan. Bular uchta sakrab, buni olib bo'larkan. Ye, uni ayni yetdim. Qancha yerda borarkanmiz? Bu sanga nima bo'ladi? Ipal qildoq tanga ekan. Bunday ehtiyot bo'lib, bunday bo'lib, bunday, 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 i. Qoch, qoch, qoch. Ye, portuvchi kelarkan. Men qiziqib qoldim bu o'yinga. Yana teskari qolibdi. Bo'ldim. Shu xolosmi? Uncha qiyin emas ekan. Ha, teskariligi yoqibsiz ekan. O'tib ketilgan.